Voy, gap bo'lishi mumkin emas, o'rtoqlar. Mana bu nomerni qaranglar. Hozir nomerlar trendda yo, o'rtoqlar, 7 million so'mdan mana shunaqa nomerlar chiqayotgan ekan hozir. Men sizlarga mana shunaqa nomer, o'rtoqlar, mana shunaqa harflari ham bir xillik 100 lik nomerlarni, 700 lik nomerlarni, o'rtoqlar, 007 nomerlarni bir sim boshlang'ich to'lovsiz nasiya savdoga oladigan joyi topib qo'ydim. Hozir ko'rsataman, faqat ko'rsatmasimdan oldin mana shu videoga bir dona like bosinglar. Nomer olaman, nomerga qiziqib yurgan o'rtog'ingizga jo'natib qo'ying. Hozir men sizga qanaqa olishni o'rgataman yo'lini. Mana qarang, he, красота yu. Ey, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, aka. Aka, Tuzumsiz, charchamasmi? Hozir qarang, men bitta yangilikni eshitdim sizda. O'sha сразу bitta videoni boshida olib yoqqa kiryapman. Bir sim boshlang'ich to'lovsiz. Hozirgi kunda nomerlar trendda bo'lyapti. 700, 100, 007. O'sha nomerlarni olib berayotgan ekansiz, to'g'rimi? Mana halol narsaga beramiz. Ya Alloh rozi bo'lsin. Undan tashqari men bitta hozir mana akkumulyatorlar ko'ryapman, aka, tez monitorlar ko'ryapman, undan tashqari mana pultlar ko'ryapman. Shu hamma narsani halol narsa savdoga qilib berasizlar. Shunaqa, undan tashqari bizning asosiy фишка miz bu shtraflarni yopib berish, halol narsaga и ruxsatnomalar olib berish, bu тонировка ruxsatnoma, litsenziya va hokazo. Ey, gap yo'q. Ballonlar ham taqib berasizlar. Xullas, mashinaga kerakli bo'lgan любой narsani qilib berasizlar. Любой костоправ услуга si, servis xizmati. Ey, gap bo'lishi mumkin emas, Alloh rozi bo'lsin. O'rtoqlar, mana shu videoni nomer taqmoqchi bo'lgan, mashinasini akkumulyator o'tirib qo'ymasa, akkumulyator o'tirib qo'ygan, xullas ballon taqmoqchi bo'lsa, ballon taqmoqchi bo'lgan o'rtog'ingizga jo'natib qo'yinglar, aka. Profillarni pastda qoldiraman, bemalol aloqaga chiqasiz. O'zi begona emas akani, lekin nomerni qo'shib o'qibsiz. Shunaqa, aka. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar. Bir Manfaatli 100 700 bo'ladi. nomerlarni taqib tashlanglar.